Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasini tuzishga harakat qilayotgan tashabbuskorlardan biri Baxtiyor Karim siyosiy maqsadlarda karantinda ushlab turilganini da'vo qilmoqda. Adabiyot gazetasi bosh muharriri 61 yoshli Baxtiyor Karim karantinga olinganiga 24 kun bo'lsa-da uyiga javob berilmagan. Uning BBC-ga aytishicha 6-iyun kuni o'g'lining ishxonasidan koronavirus chiqqanidan so'ng ularni oilaviy ravishda karantin hududiga olib ketishgan. Keyin bevosita o'g'lim bilan bog'liq ravishda biz ham 6 kuni uyga kelishdi sanepidstansiya xodimlari. Lekin uyga kelishgandan keyin ko'rishdi, bizni qo'limizda 5 oylik chaqaloqimiz bordi. Nevaramiz sanepidstansiya 5 oylik chaqaloq bilan qiynalib qolasizlar bu karantin zonasida. Sizlarni uy sharoitida karantin qilish mumkin degan xulosaga kelishuvdi. Lekin shu paytda bizni olib ketishimiz kerak nima bo'lgan Milliy gvardiyani askarlari boshliqlari bilan gaplashuvdi. Sanepidstansiya ularni qoldirmoqchi bo'ldi. Yo'q, hech qanaqa qoldirilmaydi, darrov olib ketinglar degan ma'noda buyruq berishdi. Bizni keyin maxsus mashinada O'zbekistondagi eng katta o'rta saroy karantin hududiga olib ketishdi. O'rta saroydagi karantin hududiga o'rnatilgan konteynerlarda yashagan Baxtiyor Karim yuragi og'riganidan shikoyat qiladi. Jurnalistning aytishicha, uning yuragini maxsus jihozlarda tekshiramiz deb karantin tugashiga 3 kun qolganida boshqa hududga karantinga olib ketishadi. Biroq u yerda bu uskunalar yo'q bo'lgan. Baxtiyor Karim uni karantinda ko'proq ushlash uchun boshqa hududga olib kelishganini va buning ortida kuch ishlatar tizimlar turganini iddao qilmoqda. Karantin nimasiga ham sanepidstansiyaning xodimlari bizga shuni shivirlab aytishdiki, bu yerda bizda kuch ishlatar tizimlarda roli kuchayib ketyapti, ular hal qilyapti kimni qayerda yotishini degan gapni aytishdi va uni yaqqol misoli mana bizni bir taqdirimiz bo'ldi. Bizni shu karantin uyda karantin qilish mumkin bo'lgan holda o'rta saroydagi eng jazirama joyga olib ketishdi va u yerda ham mana 2 kun qolganda bu yoqqa olib kelishdi yolg'on yashirin gaplar bilan va bu yerda ham hech qanaqa muolaja yo'q, EKG apparatlar yo'q, lekin yangitdan karantin muddati boshlangan. Baxtiyor Karimning ta'kidlashicha, u 5 marta koronavirusni aniqlash uchun test topshirgan, biroq hammasi manfiy chiqqan. Jurnalistning qo'liga tushgan yozishmalarda uni uyiga javob berish haqida maktublar ham bor. Biroq uni koronavirus aniqlangan shaxs bilan aloqa qildi deb yana karantin muddatini cho'zishgan. U karantinda belgilanganidan ortiqroq ushlab turilganini siyosiy faoliyati bilan bog'laydi. Men buni shu bilan asoslaymanki, men o'sha o'rta saroyda bo'lganimda telefon antennalari ishlamadi, lekin menga telefonda endi haligi partiya tuzish bilan bog'liq xabarlar butun dunyodan kelib turgandan keyin bu yerga kelib, mani o'sha ichki ishlar mayori boshqarmalar Baxtiyor aka telefoningizni bering, telefoningizga xabarlar kelyapti deyishdi. Man aytdim, telefonim berma, avvalo bor musodara qilmoqchi bo'lsangiz menga bir order taqdim qilinglar dedim. Keyin man oxiri keyin nima bo'lib bezor bo'lib telefonda sim kartasini olib qo'ydimda, mayli o'sha xabarlar ham kelmay qolsin deb nimada. Lekin o'shanda bildim bularda shu o'sha axborot nimasi muhimligini. Yangi haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasi tuzish tashabbuskorlaridan biri iqtisodchi olim Xidirnazar Allaqulov bosh prokuror va prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaat qilib, Baxtiyor Karimni karantinda ushlab turish sababi uning siyosiy faoliyati bilan bog'liqligini aytib, zudlik bilan uni qo'yib yuborishlarini va aybdorlar javobgarlikka tortilishini so'ragan. 23 iyun kuni Baxtiyor Karimning 3 nafar oila a'zolari xonadoniga yetkazib qo'yilgan Transport vazirligi tomonidan. Lekin 24 iyunga kelib, bu vazirlik va boshqarmalar o'rtasida yangidan yozishmalar bo'lib, mana mening qo'limda turibdi. 24 iyun kuni Baxtiyor Karimga nisbatan karantin yana 14 kunga uzaytirilishi ma'lum qilingan. Bunga asos qilib, go'yoki Baxtiyor Karim koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi asos qilib keltirilgan. Mantiqan bu karantin bo'lsa, koronavirus bilan chalingan va sog'lom shaxslar bir joyda ishlab turilmaydi-yu axir. Bunga yo'l qo'yilmaydi-yu. Bu karantinning
qat'iy va bo'sh qoidasi yo'q. Baxtiyor Karim yangi tashkil qilinayotgan partiyada koordinator ekanligini aytmoqda. Tashkiliy masalalarda partiya bilan bog'liq aksar so'zlashmalarni u olib boradi. Sog'liqni saqlash vazirligidan ushbu holat bo'yicha izoh olishning imkoni bo'lmadi. Baxtiyor Karim esa karantin hududida koronavirus yuqtirishdan xavotirda ekanligini aytmoqda. Men hozir sog' holatda kelib, kasal yuqtirib ketish xavfi bor derdi menda. Chunki kechagina bu yerda gumon qilib olib kelingan bemorlar ichida bitta kasallik aniqlanib, buni virusologiyaga olib ketishdi. Demak, bu yerda mendan ko'ra kasalligi nima qilishdan ko'ra kasallik orttirib olish xavfi qaytaga kuchli bo'lib turibdi.